Hurmatli tomoshabinlar, ayni paytda sayohatimizni dastlabki qismiga yetib keldik va ko'rib turganingizdek ushbu qoya demak yon bag'irlarida rivoj demak izlanishidamiz. Rivoj deganda ko'pchilik unchalik tushunishmaydi. Keling rivoj haqida urg'u beramiz. Qanaqa bo'ladi umuman? Ko'rinishi qanday? Mana hozir biz ko'rib turgan demak o'simlik ya'ni yaproq bu aslida rivoj. Hozir uni ildizini ko'ramiz. Mana sizlar ko'rib turibsizlar mana shunaqa bo'ladi. Bahor faslida vitaminga boy mana shunday rivojlarni demak iste'mol qilishni taklif qilgan bo'lardik chunki 40 dan ziyod vitamin bor mana shu yaproqda.